Endi yaxshi sotilyapti deb har qanday kitobni ham nashr ko'rmaydi endi nashriyotchilar. Hozir internetda mana Sen bir dunyo men o'zga olam degan rus yozuvchisi tomonidan yozilgan kitob mashhur bo'lyapti. U to'g'risidagi videolarni izohlar qismiga kirsanglar, to'g'risi hamma musulmon qizlar o'sha yerda. Sababi kitobda musulmon qiz va musulmon bo'lmagan yigit o'rtasidagi romantikalar haqida so'z boradi. Bir joyda aytadi, yigit qizni qo'lni ushlamoqchi bo'ladi, lekin qizni dini bunga yo'l qo'ymasdi. Sababli yigit aytadiki, qalamni bir uchidan ushlab aytadi, bu uchidan ushla deydi. Shu joyi keltirilgan videolar kommentiga kirsanglar hammasi mana shu joyini maqtab, qaniydi shunaqa bir yigit bo'lsa edi deb hammasi yozishganda, bu shunchaki bunaqa kitoblar soqqa uchun ishlab chiqarilyapti. Mana shu holatlarni musulmonlar ichida oddiy xalq ko'rsatish uchun ishlab chiqarilyapti deb o'ylayman. O'shaning uchun qanaqa kitob o'qiyotganlariga e'tibor beringlar va noshrlarga murojaat, har qanday kitobni ham chiqarib tashlavermanglar, soqqa uchun sal insof qilib. Chunki shunga o'xshagan kitoblarni o'zlaringni opa-singillaring ham o'qishi mumkin. Shuning uchun ehtiyot bo'linglar.